Men ey ota, ey ona, sizni mijozingiz, sizni havoy nafsiz deb Alloh azza va jalla la'natga duchor bo'lishni xohlamayman. Siz nasriyingiz deb men Alloh azza va jalla g'azabiga loyiq bo'lishni xohlamayman. Mendan xolamga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisi: "Al-xola bi manzilatil um, xola ona kabi." Onaga bergan mehrni xolamga ham berishim kerak. Undan chiqdi, ammamnikiga, xolamnikiga borishdan otam ham to'solmaydi, onam ham to'solmaydi. Sizlar urushgan bo'lsalar, bu sizlarni urushinglar. Alloh azza va jalla meni bo'nimga, ota-eniga itoat qilishlik, ota-enaga mehr berishlik vazifasini yuklagandek, shundan birga qarindoshlik rishtalarini va bolachaqingga mehribon bo'lgin, adolatli bo'lgin degan vazifani yukladi. Men ota-enamni havonasiga berilaman deb Alloh azza va jallaga gunohkor bo'lishni xohlamayman. Ibrohim alayhisalomning otasi o'tga tashadi. Azar. Ibrohim alayhisalom o'tdan chiqib, otasining oldiga to'g'ri kelib turib, "Ey siz o'zining farzandiga bemehr bo'lgan ota demadi. Men sizni jannatga chaqirsam, siz menga shunaqa bir nomard ish qildingizmi?" demadi. Balki salamun alayk, omon bo'ling. Salamun alayk, tinch bo'ling. Salamun alayk, siz sog' bo'ling. Sa'astag'firu laka robbi innahu kana bihafiyya. Robbimdan sizning gunohingizni kechirishni talab qilaman dedi. Mendan ham ey ota-ona, salamun alayk, omon bo'ling. Mendan sizga salamun alayk, siz tinch bo'ling. Mendan sizga eng go'zal mehr, muhabbatlar. Lekin ey ota, ey ona, siz Ibrohim emassiz. Men esa Ismoil emasman, tomog'ing pichoq qo'yib so'yib yuborishingizga. Ey ota, ey ona, siz Ibrohim emassiz. Men Ismoil emasman. Men bilan farzand o'rtasida pichoqni qo'yib turib, shunday qilib farzanddan mahrum qilib yuborgan. Hozir kamchiligimiz, farzandlarimiz, yoshlarimiz uylanganlar qaysi to'g'ri, qaysi noto'g'rini tushuna olmayapti. Agar Alloh azza va jalla buyurgan qarindosh rishtalarni bog'ladigan bo'lsam, otamning g'azabi keladi. Ona meni la'natlaydi. Duoibat qarg'aydi. Xotining taloqini berasan, xotinni ketirasan deb. Nimaga ketiraman? Kechalar o'zingiz yaxshi ko'rib oldingiz-ku, chunki men uni yomon ko'raman. Ye, yomon ko'rishsizmi? Men taloq berib yuborishim kerak ekanman. Chunki men uni yomon ko'raman, taloqni berasan. Men unaqa yomon ko'rgan kelinman, bituvda yashamayman dedi. Ayting. Men onam aytgani qiladigan bo'lsam, xotinimga zulm bergan bo'laman-ku. Onamni havonasiga berilsam, meni farzandlarim yetim qilaman-ku. Men onamni xolagan narsasini bajaradigan bo'lsam, men oilamdan mahrum bo'laman-ku. Ayting. Hurmatli otalar, onalar, nima qiladi? Mana shu savolni ko'p farzandlar berishni xohlaydi. Ana shular nomidan men gapiraman. Ayting, nima qiladi? Ayib ana shu kelindami? Yoqmaganligi uchun. Ayib ana shu nevaralardami? Begunoh qo'l kuch-quvvatsiz bo'lganligi uchun. Yo ayib mendami? Ana shu xotinni farzand bo'lganligi uchun yoki ana shu xotinni eri bo'lganligi uchun ayib kimda? Ayib ota-onada. Ha. Yomon noto'g'ri ish qilmadingiz ota-onada. Ota-onalar o'zini shaxsiy fikri bilan ana shu oyat hadislarni o'zining shaxsiy fikriga qo'llanayotganini ajrata olmayapti. Ona kelib, talog'ing berasan xotinni, ketirasan, haydaysan, javobini ber, oldinga berasan deb talab qiladi. Nega? Chunki men yomon ko'raman. Yo'q, unaqa men desa, onaning roziligi, Xudoning roziligi. Jannatga kirishni xohlayapsanmi o'g'lim? Uni men rozi qilasan dedi. Yo'q, onajon, yo'q. Siz bu joyda oyat hadislarni o'zingizning lichniy foydangizga foydalanyapsiz. Uylanishlik meni haqqim. Uylanishlik mayo pravo. Taloq berishlik ham meni haqqim. Alloh azza va jalla uylanishlikda ham taloq berish menga yuklagan, sizga emas. Xohlasan uylanaman, xohlasam taloqini beraman. Men nima qilaman? Begunoh qizni haydab. Ota kelib turib, "Ammeniki bormisin? Xolaniki borib ko'rgin, qo'l oyog'ini sindiraman" dedi. Yo'q. Ammo xolamga borishim menga Alloh azza va jalla buyurdimi? Buni men hech kim to'solmaydi. Na otam, na onam, na boshqasi. Men bugun farzandlarimni ota-onasiga qarshi qilmoqchi emasman. Men bugun ota-onalarni islomga, oyini oshirishlikka, taqvoga, adolatga chaqirmoqchiman. Bu Allohning shariati, bu meni fikrim. Men o'zim fikrim Alloh azza va jallaning Robbimizning shariati kirib turib, farzandimni islomning nomidan, oyat hadislardan, dinning nomidan, shariatning surati bilan shariatimiz qaytargan narsaga majburlashligim bu harom narsa. Ey ota, agar men ammamnikiga boradigan bo'lsam, g'azabingiz keladi. Bo'pti, sizga savol. Men ham katta bo'lganimda, farzandim katta bo'lganda, ammamnikiga borib kelgun, ya'ni siz qizingizga
qo'l oyog'ini sindiraman, chunki men seni otayman, menga itoat qilasan desam nima deysiz? E, ahvolmisan? U jigaring bo'ladi, opang bo'ladi, sening bo'ladi. Ye, meni singlimga jigar bo'lishini talab qilasiz, o'zingiz singlingizga, opangizga jigar bo'la olmaysizmi? Men singlarimdan, ya'ni siz qizlaringizdan aloqani uzaman desam, norozi bo'lasiz, lekin siz opa singillaringizdan, o'zimi amma xolalarimdan aloqani uzaman desam, rozi bo'lasizmi? Bu adolatsizlik emas. Ona ham o'zining qizlariga, qizlarim, bizdan keyin mehribon bo'linglar, bizdan keyin birga bordi, keldi qilinglar, deb turib, o'zining qizlarini xolasinikiga, amma xolasining uyidan borishdan man etadi to'sani. Nima uchun siz to'siyapsiz borishdan desa, chunki men kelinlik paytimda seni ammalaring menga zulmlar qilgan. Ha bo'pti, zulmlar qildi. Siz ikkita qizingiz bor. Ikkita qizingiz o'zining kelinniyasiga, ya'ni xotinimga, ya'ni siz keliningizga zulm qilganda, nima uchun siz ana shu ikkita qizni tiyib ola olmaysiz? Bo'pti, ammalarim sizga zulmlik qildi. Siz zulmni yomonligini, dilini og'ritganligini, haqqi badbo'yligini bilib turib, nima uchun siz o'zingizni keliningizni himoya qila olmayapsiz? Nima siz o'zingiz foydasiga 5 misiz, birovning foydasiga 0 misiz? Ko'rasizlarmi, birodarlar? Farzandinglar sizlarni g'ururinglar deb, sizlarni havo narsalar deb qurbon, jirto bo'lib ketyapti. Ba'zida ona o'zini farzandini oyligini 1 so'm qolmasa olib qo'yadi. Agar u bola uylanmagan bo'lsa, bu yaxshi narsa. Men unga qarshi emasman. Lekin bolani 5 ta 6 farzandi bo'lib turib, ana shu farzandlarini, nevaralarini, kelinini rizqini qiyib qo'yish yaxshi emas-ku. Men seni onamman, men seni boqqanman, men seni 9 oy ko'targanman, emizganman dedi. Ey ona, Alloh rozi bo'lsin, meni boqdingiz, katta qildingiz. Men umr bo'yi jonimman, ham men sizga qarzman. Lekin nima uchun meni boqqansiz? Umr bo'yi menga minnat qilish uchun boqqanmisiz? Umr bo'yi men seni boqqanman, emizganman, tuqqanman deb minnat qilish uchun emizganmisiz, boqqanmisiz? Yo'q, adashyapsiz. Agar Alloh azza va jalla siz qalbingizga onalik mehrini solmaganda, meni davom tuqmagan bo'lardingiz. Onalik muhabbat borligi uchun bola ko'rishni xohladingiz, kelinini emizdingiz, keyin bolali bo'ldingiz. Agar siz meni ana shu bor olingni olib qo'yadigan bo'lsangiz, bu ishingizdan siz menga zulm bergan bo'lasiz. Farzandlarimga, xotinimga zulm bergan bo'lasiz. Ba'zi bir odam keladi, esli odamlar. Domla, bu urf odat. Biz urf odatda, biz jamiyatda farzand bor pulni otaga berish kerak dedi. Ayting, qaysi urf odat zulmga rozi bo'ladi? Zulmga rozi bo'ladigan urf odat bizga keragi yo'q. Odamlarning haqqini paymol qiladigan, adolatsiz bo'lgan urf odatni biz tashaymizda ko'm tashaymiz. Unaqa urf odatimizga keragi yo'q. Boshqa bir odam kelib turib, domla endi qo'ying ular, kechiring endi. Masalan, farzandlariga kechiringlar. Ota-onalari endi saviyasi tarbiyani ko'rib qolgan. Ayting birodar, saviyasi tarbiya ko'rganligi oxiratda javob bermaydi deganmi? Saviyasi tarbiya ko'rganligi oxiratga borganda behisob, beazob to'g'ri jannatga kirib ketadi deganmi? Saviyasiz tarbiya ko'rganligi biz ularga islomdan, haqdan gapirishimiz haqqimiz yo'q deganmi? Ularning saviyasiz tarbiya ko'rganligi uni ular zulm qilsa bo'laradi deganmi? Yo'q. Zulm bo'yicha eng xunik, eng badboy muhitda Rasululloh sallam tarbiya ko'rdi. Ular Qurayshlar kunduzi o'g'irlik bilan, o'ldirishlik bilan, zulm bilan, sudxo'rlik bilan mashg'ul edi. Kechasi esa zino bilan, aroq ichishlik bilan, qimor bilan mashg'ul edi. Ular uchun o'zini farzandini tirik bo'lsa ko'mish-ko'mishish assalomu alaykum degan bo'lgan. Ana shu muhitda Rasululloh tarbiya ko'rdi. Unaq bo'lsa ham Rasululloh sallam o'zining qiziga eng mehribon ota bo'ldi. Ana shu muhitda Rasululloh sallam tarbiya ko'rgan bo'lsam, o'zining xotiniga eng mehribon eri bo'ldi. Ana shu muhitda Rasululloh sallam tarbiya ko'rgan bo'lsa, o'zining ammalariga, amakilariga, amakivachchilariga eng go'zal axloqlarni ko'rsatdi. Ana shu muhitda Umar ibn Xattob tarbiya ko'rdi. Umar ibn Xattobning oldiga bir kishi kelib, farzandidan shikoyat qildi. Farzandini chaqirdi. Nima uchun sen otangga shunaqa bemehr bo'lding, itoatsiz bo'lding deganda, farzand shuna qilib sana berdi. Shuncha ishlar qilgan uchun shunaqa qildim deganda, Umar ibn Xattob bolaga qarab turib, endi qo'ying, kechir, otang endi islomdan oldin tug'ilib qolgan, shunaqa tarbiya ko'rib qoldi demadi. Otasi qarab turib, o'zingni aybdorsan dedi. Kichikligida sen farzandingga bemehr bo'lding, katta bo'lganda senga bemehr bo'ldi. Kichikligida sen farzandingni tashlab ketding, katta bo'lganda seni tashlab ketdi. Kichikligida sen farzandingni oq qilding, katta bo'lganda seni oq qildi dedi. Abu Bakr ana shu biyada katta bo'ldi, ana shu muhitda katta bo'ldi.
Unaqa bo'lsa ham bizga oshonamizni asmoni tarbiya qildi. O'zini ota-enasiga mehrdan daryo bo'ldi. Undan chiqdi odamni Sovet Soyuzida yashaganligi unda undan biz adolatni, insofni talab qilishlikka haqqimiz yo'q degan emas. Bugun men ota-onalarga murojaat qilaman. Farzandlarga e'tibor qilinglar hozirda. Hattoki ular keyin sizlarga oq bo'lmasligi uchun hozirdan ularga adolatdan, insof bilan, mehr bilan, din bilan kelinglar. Men siz tomog'ingizni bo'g'ib turib, sizni o'lmasligi talab qilishim bu ahmoqlik narsa. Tasavvur qiling bir odam tomog'ini bo'g'amanda, o'lib ko'rgin sen men nima qilar ekanman deyman. Bu ahmoqlik narsa. Siz ham farzandingiz tomog'ini bo'g'ib turib, undan mehr talab qilishingiz bu ahmoqlik narsa. Keliningizni hayotda jahannam qilib turib, undan jannatiy muomala kutishingiz bu ahmoqlik narsa. Har bir zarbaning zarbasi bo'ladi. Har bir udarning addachasi bo'ladi, birodarlar. Bugun siz menga qarindosh rishtalarni bog'lashlikdan, xotinimga farzanddan mehr berishlikdan to'sib turib, oyat hadislarni dalil keltirib, menga ana shu oyat hadislari bilan hassa qilib boshingizni uradigan bo'lsangiz, ertaga ana shu hassa o'zingiz boshingizda sinadi. Men ham katta bo'lganimda o'zim farzandlarimni, o'zimni sinimi, opamni, aka-ukamni uyda borishidan man etaman. Men otayman, men aytganini qilasan deyman. Ba'zi bir otalar o'zini uchun o'ch olishni yaxshi ko'radi. Shunaqa bir xudbin ota-onalar bo'ladi. O'zi uchun o'ch olishni yaxshi ko'radi. Amin afsuski, ularning qurollari kim bo'ladi? Farzandlari bo'ladi. Ammo xolasini dilini ortish uchun farzand ishga qo'yadi. Qudasini dilini ortish uchun kelindan o'ch oladi. Kelin dilini ortish uchun farzandini, o'g'lini qurol qiladi. Ba'zi bir kelin qiz farzand o'zini haqqini talab qiladi. Haqqini Alloh azza va jalla unga bergan haqqini talab qilsa, odamlar qo'l chiqirib, bu chaqana emas ekan, bu shustir ekan. Qaynasi aytganda bor ekan bu, yomon ekan dedi. Ana shu odamlar bilmaydiki, bu qiz o'zini hayot uchun kurashyapti. Odamlar bilmaydiki, bu qiz farzandlarining yetim bo'lishlikdan qo'rqyapti. Bu kelin o'zini oilasini saqlab qolish uchun kurashyapti. Bu qiz oyijon degan so'zning lazzatini yo'qotgandan kurashyapti. Bundan bexabar. Hozirgi odamlar biz bilan johil arablarning odatini qo'llash bo'ladi. Arablar oldin o'zini farzandlarini tirik bo'yicha ko'marin edi. Hozirgi odamlar ham, qo'ni-qo'shnilar ham, ota-onalar, qudalar ham o'zini farzandlarini tirik bo'yicha ko'mishdi xolaydi, ko'madi ham, lekin boshqa uslub bilan, boshqa metod bilan. Agar arablar o'zini farzandlarini tirik bo'yicha yer tanib ko'ygan bo'lsa, ey kelin, ey o'g'il, ey qizim, men seni tirik bo'yicha yerni tevas ko'mib qo'yaman. Hayotni jahannam qilib tashlayman deb jahannam ham qilyapti. Birodarlar, biz adob axloqqa muhtojmiz. Biz odamlarni qorong'u zulmatdan nurga, yorug'lik olib chiqishlikka muhtojmiz. Odamlarning zulmat sondig'idan ilm, ma'rifatga olib chiqishga muhtojmiz. Ba'zi bir odamlar kelib turib, domla, siz farzandlarni ota-onasiga qarshi qilmang. Allohdan qo'rqing. Dedi. Birodar, adashyapsiz. Biz Alloh azza va jalla qo'rqqanligimiz uchun shu mavzuni tashab odamlar insofga chaqiryapmiz. Allohdan qo'rqmagan biz emas. Balki farzandlarni e'tibor tashab ketgan ota-onalar ko'rib, farzandlariga adolatsiz muomala qilgan ota-onalarni ko'rib, farzandlariga, kelinlariga adolatsiz muomala qilgan qaynalarni, qudalarni ko'rib turib, ularni adolatga chaqirmagan odamlar Allohdan qo'rqsin, biz emas. Allohni qo'rqmagan biz emas, balki o'zini opasini, sinisini, qizini, xotinini, kelinini xaton usta ko'rganda uni erkaklik g'ururi ko'tariladi, uni erkaklik gormonlari ko'tarib, achchig'i chiqib, lekin ana shu qizi, opasi, sinisi, kelini, xotini zulm ko'rganda indamay turadigan erkaklar Allohdan qo'rqsin, biz emas. Allohdan biz emas, balki shunaqa onalar bor. O'zining foydasi kelganda oyatlarni, hadislarni tahlab qo'yadi. Lekin qarindoshlar, rishtalar haqqi kelganda, birovning foydasi haqqi kelganda ana shu hadisni esdan chiqaradigan onalar Allohdan qo'rqsin, biz emas. Bizning dinimiz teng din. Hech qachon haqni og'zini yumaman deb botilni paxta qo'ymang. Haqni og'zini yumaman deb botilga xushomad qilib patxod qilmang. Biz charchadik. Biz farzandlar ba'zi bir ota-onalardan charchadik. Ba'zi ota-onalar ota-onaga mehr berishlik, ota-onaga itoat qilishlik mavzusini xato tushunib olgan. Ular o'ylaydiki,
qachonki ikkita bitta ayog'ini ayog'ini qo'yib turib, devorga suyanib turib, prikaz bersen-u, buyruqlarni ana shu prikazga 100% mutlaqo itoat qilish kerak deb o'yladi. O'zini xudo qilib olgan. Auzu billah, unaqa bo'lmaydi. Abu Bakr xalifa bo'lganda Rasululloh sallam vafotidan keyin minbarga chiqib turib, "Men sizlar xalifalar bo'ldim" dedi. Agar meni buyruqlarim Qur'on sunnatdan chiqsa itoat qilasizlar. Agar meni buyruqlarim Qur'on sunnatdan bo'lmasa, menga itoat yo'q dedi. Umar ibn Xattob aytadiki, hamma odamning gap olinadi, irqitiladi. Qur'on sunnatga to'g'ri kelmasa, magar mana shu g'or qabr sohibini Rasululloh sallamning so'zi olinadi, tashlanmaydi. Qarin Abu Bakr va Umar menga buyursa, ana shu buyrug'ida Qur'on sunnat bo'lsa itoat qilar ekanman. Agar Abu Bakr va Umarning buyrug'ida Qur'on sunnat yo'q bo'lsa, men ularga itoat qilmayman ekan. Otaning haqida nima deysiz? Otaning kim bo'lib qopti Abu Bakr Umarning oldida? Agar ota-enam meni shariatimiz qaytargan narsa buyurgan bo'lsa, u men ota-enam meni ana shu itoat qilishni talab qilishlik baqli sig'maydigan narsa. Ba'zi bir odamlar keladi, "Endi qo'y endi ularni kechir." Aminki boradigan bo'lsa, endi xolaningki boradigan bo'lsa, yoki xotiningki bilan yaxshilik qiladigan bo'lsa, bekinib qil, orqasidan qil. Qachongacha bekinib qolaman? Qachongacha bekinib qolaman? Nima uchun men haqni bekitib qilishim kerak ekan? Haq turganda men ularga Alloh azza va jallaning buyrug'iga itoat qilgandek, men shunday qilib xollamga, ammamga va yaqinlarimga, farzandlarimga, xotinimga Alloh azza va jallaning buyrug'ini ko'rsataman. Onamga qanday mehr bergan bo'lsam, ana shu mehrni ammamga ko'rsataman, xolamga ko'rsataman. O'zim opa-singillarimga qaysi mehr bergan bo'lsam, qanaqir men qarindosh rishtani bog'lagan bo'lsam, shunday qilib men amma xolalarim qizlari bilan, bolalar bilan shu aloqani mahkamlayman. Hozirgi vaqtda biz ota-onalarni ilmini, taqvosini ongini ziyoda qilishga muhtojmiz. Ota-onalar, uyg'oninglar. Har bir zarbaning zarbasi bo'ladi. Har bir zarbaning. O'zingiz farzandingizga dinni o'rgatmasdan oldimi kelib turib, "Domla, farzandim oq bo'ldi" deb xafa bo'lmang. O'zingiz farzandingizga daxallik, qo'pollik, qattiq qo'llik, zo'ravonlik, zulmlik qilib turib, oldim kelib turib, "Domla, farzandim oq bo'ldi" deb uni xafa bo'lmang. Farzandingizga o'zingiz mehr bermasdan, muhabbat ko'rsatmasdan, mehr muhabbatni sezdirmasdan kelib turib, "Domla, o'g'lim oq bo'lib ketdi" demang. Agar farzandingiz kichikligida sizdan mehr muhabbat ko'rmasa, katta bo'lganda siz ulardan mehr muhabbat ko'rmasangiz, men sizga juda ham bir ajoyib xush xabar beraman. Siz kichikligida ularga mehr muhabbatning urug'ini ekmadingiz, katta bo'lganda ana shu urug'ning mevasidan, samarasini foyda ko'rmadingiz. Alloh azza va jalla Maryam surasida aytadiki, Yahyo alayhissalom haqida gapirganda, "Wa hananan min ladunna." Biz ana Alloh azza va jalla aytadiki, Yahyoga mehr berdik, ota-onaga mehr berdik. Chunki Zakariya alayhissalom 90 yoshda, xotini esa 80 yoshda farzand ko'rdi. 90 yoshli qariya mehr bera olmaydi. Chunki Alloh azza va jalla adolatidan, "Ey Yahyo, sen xafa bo'lma, mehrni men beraman" dedi. Natijasi nima bo'ldi? "Wa barrom bi validayhi." Mehr berdik, ota-onasiga mehr berdi deyapti. Mehr bering, mehr ko'rasiz farzandingizdan. Har bir oq bo'lgan farzandning orqasida ota-onaning kamchiligi turadi, birodarlar. Agar siz islomni tushunsa olasiz, siz birinchi yaqiningizdan, farzandlaringizdan, ota-onangizdan, atrofingizdan adolatni talab qiling. Tenglikni talab qiling. O'zingiz Alloh azza va jalla sizga buyurgan buyruqlarni bajarmasdan, Alloh azza va jalla sizga bergan vazifalarni javob bermasdan kelib turib, "Mening haqqim qani" deb baqirmang. Birinchi o'zingiz haqqingizni bajaring, so'ngra siz haqqingizni bajarasiz.